Ummatni sergaklatgan, rahmat mag'firat bitgan, do'zaxdan uzoqlatgan Ramazonim ketdingmi? Yana uzun 11 oy yo'lingga zor etdingmi? Tarovih tarovatin birga olib ketdingmi? Saharlik barokatin bizga tashlab ketdingmi? Bir oy mehr ko'rsatib ko'zni yoshlab ketdingmi? Mehringga tashna edik, dilni g'ashlab ketdingmi? Nafsimizni unutdik, farishtaga tenglashdik. Qiyomi layillarda Robbimga yaqinlashdik. Ummatlar yer yuzida xatimda jipislashdik. Qamrab olgan mehringni bizdan darig' tutdingmi? Kishandan bo'shatilgan shaytonni unutdingmi? Shaytonga bas kelishni bizga tashlab ketdingmi? Vahiy kelganligiga sen guvoh, Xira guvoh. Ming oyga teng tun guvoh, Xadicha Kubro guvoh. Kitob tushib ummatga bo'ldik salafga guvoh. Rasulim ummatlari endi baridan ogoh. Tasbihlarning avjida bizni tashlab ketdingmi? Bir oy mehr ko'rsatib mehringga zor etdingmi? Alvido, alvido ya shahri Ramazon, al-firoq, al-firoq ya shahri Ramazon. Al-firoq, al-firoq ya shahri Ramazon.